Lekin Yasmin dash katta bo'lyapti. Ertalab ham shaqillatib urdingiz, indamadim a. Sekin tegdi-ku. Endi terisi bilan ko'chirib olaman. Ishonmaysizmi? Ungacha Qo'ldan chiqib ketdi. Ungacha modellarimizni narxlari bilan aytib turamiz. Xo'p, mana bu спортивный modellarimiz 280 mingdan. Razmer 48-50 bo'ladi. Buni kiyilgan variantlari Ezazem brend Telegram kanallarimizda bor. Shimi kilotli bo'lib turadi. Mana bu oldi. Oldi полный замочка, orqasi kapyushonlida и anaqasi bor. Toshlari bor. Bu мокрый asfalt rangi trendga chiqdi bu ham rosa. Keyin mana bunaqa polo modellarimizdan bor, polo zamoklarimiz. Mana bu Xitoy modelimiz. Mana kiyilgan varianti. Bunisi oldi zapahli modelimiz. Bunimiz 290 mingdan, bunisi 280 ming. Beli boylanadigan bunisi oldi zapahli modelimiz mana. Ikki xil materialligida bor. Gladkisida bor. Bu ham 48-50 bo'ladi. И mana bunaqa modelda bor. Keyin orqasi toshli, полный zamokli xalatlarimiz 48-50, 52 ga ham tushyapti lekin. Ha, buni mana birinchi chiqqan partiyasida toshsiz modeli bo'luvdi. Mana shunaqa turadi, turishi. Keyin hit продажаga уже aylangan modelimiz, oldi toshli modelimiz 200 ming so'mdan bular. Bu ham o'sha chiroyli turadi. Mana kiyilgan varianti. Keyin mana bunaqa yangi poloskali modellarimiz, yubkali modellarimiz bor. Yubkalili ham hijoblilarga rosa chiroyli turadi. Ham orqa oldi boksalarni yopib turadi bemalol. Bularimiz 350 mingdan. Tepada ham bor большмеркali ular. Keyin bu yoq tarafimiz полный hammasi турецкий. Turkiyalarimiz har xil narxlarga, modellarga qarab narxlangan. Misol uchun uzun mana bu dvoyka shimli modelimiz. Bunimiz 750 ming, tizzadan pastda turadi. Uzunligi 120 mi, 110 chiqadi. И mana bu yubkali modelimiz. Bu ham вообще chiroyli turadi. Swarovski toshlari, yubkasi boksadan pastroqda turadi и ay, koftochkasi. Yubkasi unaqa afasonda. Турецкий bularni hammasi. Mana bu xalatimizdan bor. Uzun yoshi katta onaxonlarimiz uchun bittasi турецкий, ikkitasi o'zimizning brend. Турецкийsi 850 ming, o'zimizniki 280 ming. Полный toshligi ham bor. Bu hozir M82-84 do'konimizni obzori. A75 do'konimizda ham bor. U yoqda ham 3 kishi ishlaydi qizlar. Bemalol do'konlarimizga kelsanglar bo'ladi. Hozir bizda shunaqa syomka. Mani obrazim yoqdimi sizlarga? Kommentariyada yozib ketinglar. Odamlar hayron. Mana urug' rosa to'kilyapti. Mayli, supurib yuborarmiz. Ana, bular Dilbar opam. Ikkita odam ko'ryapti o'zi. Mana bizani mobilografimiz Shohistepa. Ana! Hamma videolarni bular olib beradilar. Ana, sizlarga воздушный поцелуйчик. Mana mana bu bola faqat telefon ko'rib o'tiradi. Nimam bor? Yangi yildan qolgan salatlarni yeb. Svejiy bu bugungi. Kuf, suf, jonona nimada? Odam bor ekan bitta. Tumshuq qanat. Bu odam.